Zomin tuman ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi hamda Zomin tuman yo'l harakat xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir davomida Nexia avtomashinasi to'xtatilib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda haydovchining cho'ntagidan bir dona gugurt qutisida o'tkir hidli giyohvandlik moddasiga o'xshash quritilgan o'simlik barglari borligi aniqlangan va xolislar ishtirokida hujjatlashtirib olingan. Sudga oid kimyoviy ekspertizaning xulosasiga ko'ra, ushbu o'tkir hidli modda marixuana ekanligi, og'irligi 264 grammga tengligi ko'rsatilgan. Shuningdek, bir dona sariq yelim qopqoqqa mahkamlangan moddalar tarkibida faol giyohvandlik modda, kannabidiol mavjudligi, bu modda marixuana qoldig'i ekanligi, ushbu moslamada marixuana yoki gashish giyohvandlik moddalarini iste'mol qilish uchun qo'llanilgan bo'lishi mumkinligi ko'rsatilgan. Mazkur holat yuzasidan Zomin tumanida yashovchi ushbu giyohvandlik vositasini o'z yonida saqlab kelayotgan haydovchiga nisbatan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, ayni paytda tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.